O'zbekiston prezidenti respublikada yashillik darajasini yanada oshirish, yashil makon umummilliy loyihasini izchil amalga oshirish orqali ekologik barqarorlikni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjatda qator yangi vazifalar belgilab berildi. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan yashil makon loyihasi mamlakatimiz aholisi tomonidan qizg'in qarshi olindi. Xalqimiz mana shunday jo'shqinlik bilan xayrli tashabbusga bosh qo'shayotgan vaqtda prezidentimizning respublikada yashillik darajasini yanada oshirish, yashil makon umummilliy loyihasini izchil amalga oshirish orqali ekologik barqarorlikni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ko'pchilikni yanada ruhlantirib boshlangan ishlarga yangicha ilhom berdi desak mubolag'a bo'lmas. Farmonga ko'ra yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirishda davlat byudjetidan har yil ajratiladigan mablag'larning kamida 50% yashil bog'lar va yashil jamoat parklarini tashkil qilish uchun ochiq byudjet axborot portali orqali jamoatchilik fikri asosida shakllangan mening bog'im loyihalarini moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Bu degani aholi yashil bog'lar va yashil jamoat parklarini tashkil qilish bo'yicha maydon manzili va rasmlar ko'rsatilgan holda qiymati 250 million so'mdan oshmagan tashabbus bildiradi. Mening bog'im loyihasi shakllanib maromiga yetgach, ularga ovoz berish jarayoni har yili yanvar-fevral oylarida o'tkaziladi. Eng e'tiborli joyi farmonning qamrovi keng. Maqsadga mutanosib ravishda avtomobil, temir yo'l, daryo va kanallar yoqalari, davlat organlari va tashkilotlari yer uchastkalarining foydalanilmayotgan qismida yashil bog'lar ushbu yerlarning egalari, foydalanuvchilari hamda tashabbuskor jismoniy va yuridik shaxslar o'rtasida 10 yilgacha tegishli shartlarda to'g'ridan-to'g'ri tuziladigan ikki tomonlama shartnoma asosida barpo etiladi. Aholi bunda o'ziga biriktirilgandan keyin o'z mulki sifatida o'sha daraxt resurslarini ekib, parvarishlab, uni kamida 3 yil muddatgacha uni ko'kartirishga olib boradi. Uni sug'orish tizimini yaratadi, uni parvarishlaydi. Meval daraxt ekayotgan bo'lsa, o'sha mevalarni bemalol sotib, o'zi uchun, xonadon uchun ehtiyojda qondirish mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda berilgan yerlarda yer solig'idan ozod qilinadi bular. Ekilgan har bir daraxtning egasi bo'lishi kerak. Daraxt parvarishlanishi, uni o'sishi uchun sharoit yaratilishi zarur. Shu maqsadda yer uchastkalari respublika va mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlariga yashil bog' barpo etish uchun doimiy foydalanish huquqi asosida berilmoqda. Olaylik 200 million tub bir yilda ekadigan bo'lsak, bir necha millionlarini bugun egasi yoki o'sha kim parvarishga mas'ulligi aniq bo'lmay qolatgan holatlar aniqdir. Ularni kasallangan holatini mutaxassis yondashuvlar bilan parvarishlash masalalari oqsalayotgan edi. Endi mana farmon bilan avvalo shu sug'orish ta'minoti mavjud bo'lgan, tuproq iqlim sharoitiga to'g'ri keladigan daraxt turlarini tanlash, to'g'ri keladigan joylarga ekish va eng asosiysi parvarishiga mas'ullarni oldindan aniqlab, ana undan so'ng ekishni amalga oshirishlik yo'lga qo'yilmoqda. Farmonga muvofiq har yili mamlakatimizda eng yashil mahalla tanlovi o'tkaziladi va natijalari bo'yicha g'olib bo'lgan 14 ta mahallaga daraxtlar ekish va sug'orish yashil jamoat parkini yaratishga jami 500 million so'mdan o'tkazib beriladi. Xizmatda foydalanish uchun bitta elektromobil topshiriladi. Farmonga ko'ra, 2024 yilda o'rmon fondining 1,5 ming gektar yer maydonlarida kasanachilik asosida ko'chat yetishtirish ishlarini yo'lga qo'yish orqali kamida 10 ming nafar aholi bandligi ta'minlanadi. Jismoniy va yuridik shaxslar buyurtmalari asosida daraxt va buta ko'chatlarini ekishni tashkillashtirishni qo'llab-quvvatlash maqsadida elektron to'lov tizimlaridan foydalanuvchilar va boshqa iste'molchilar tomonidan ixtiyoriy xayriya o'tkazmalari bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi yashil to'lov platformasi joriy qilinadi. Yashil to'lov platformasi orqali to'lanadigan to'lov bu ixtiyoriy ravishda bo'ladi. Har kim o'z xohishiga qarab yig'iladigan mablag'lar yashil jamg'armaga tushadi. Yashil jamg'armaning boshqaruvi jamoatchilik asosida ekologiya vazirligi tomonidan boshqariladi. Har bir hududda fuqarolarning talablari asosida qayerga ko'chat ekishni tashkillashtirish ishlariga sarflanadi. Hujjatda belgilanganidek 2024-2026 yillarda Toshkent shahri atrofida jami 441 gektar maydonda yashil belbog'lar barpo etiladi. Shuningdek, mamlakatimizning bosh kenti yana bir xayrli tajribani boshlab beradi. Ya'ni yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Toshkent shahri hududidagi daraxtlarni raqamlashtirish orqali ularning pasporti yaratiladi. Farmon bilan 2024-2028 yillarda Orol bo'yi mintaqasini barqaror rivojlantirish
rivojlantirish, innovatsiyalar va yashil texnologiyalarni keng joriy etish bo'yicha milliy dastur tasdiqlandi. Hujjatning eng e'tiborli jihati endilikda quriladigan uylarga yashillik bilan bog'liq qat'iy talablar qo'yilmoqda. Bu farmonga ko'ra, bino inshootlar agar ularga tutash hududlarning kamida 25% ko'kalamzorlashtirish uchun ajratilmagan yoki ko'kalamzorlashtirilmagan taqdirda davlat qabul komissiyasi tomonidan qabul qilinmaydi. Xuddi shuningdek, atrof muhitga ta'siri birinchi va ikkinchi toifaga mansub sanoat korxonalarining kelgusidagi loyihalariga davlat ekologik ekspertizasi tomonidan beriladigan xulosalarda o'z hududlarida va tutash hududlarda yashil belbog'lar va ko'kalamzorlashtirish uchun tadbirlar majburiy tartibda belgilanmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, marralar katta, maqsad ulug'vor. Quvonarlisi, moliyalashtirish manbalari aniq. Amalga oshiriladigan ishlar jamoatchilik nazorati va ilmiy asoslangan holda olib boriladi. Ya'ni shu maqsadda o'simlik va hayvonot dunyosi genofondi laboratoriyasi, in vitro laboratoriyasi va uning hududiy bo'limlari, o'rmon urug'chiligi markazi davlat muassasasi va uning hududiy bo'limlari, daraxt kasalliklari va zararkunandalarga qarshi kurashish xizmati tashkil etiladi. Xulosa qilib aytganda, mazkur farmonda belgilangan vazifalar yaqin vaqtlar ichida amalga oshirilsa-da, uning maqsadi hali uzoq yillar xalqimizga manfaat keltiradi. Shunday ekan, ushbu xayrli ishda barchamiz faol ishtirok etaylik.